Yangi ijodim odamiylik. Sirtlon 100 yil yashasa ham aslo sher bo'lib qolmas. Yoningdagi soxta do'sting senga chin do'st bo'lib qolmas. Qarg'a qancha uzoq uchsa, burgutdayin bo'lolmaydi. Ba'zi insonlar shu zamonda g'iybat qilishdan to'xtolmaydi. Tulki qancha ayyor bo'lmasin, mardlikda bo'ri bo'lolmas. Ayol qancha harakat qilsin, aslo erkak o'rnin bosolmas. Ko'zingga kichik ko'ringan chayon seni chaqib o'ldirishi mumkin. Yoningdagi eng ishonganlar bir kun seni sotib ketishi mumkin. Sher o'rmon shohi bo'lsa-da, o'lgandan so'ng oddiy bir o'lja. Bu dunyoda kim bo'lsak-da, borar joyimiz bir qabrgacha.